Navbatdagi gigant zinamiz bitdi. Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Bu zinamizni Buxoro shahrida ustanovka qildik. Hurmatli mijozlar, o'zingni baho beringlar bu gigant zinamizga. Hurmatli mijozlar, bu zinamiz tonna yong'oqdan bo'lgan. Kattaligini qarang, hurmatli mijozlar. 4 ta katta zinani materiali ketgan. Polnosti yong'oqdan bo'lgan, hurmatli mijozlar. Balasina, perila, stoka hamma yo'q yong'oqdan bo'lgan. O'zingizga qarang, hurmatli mijozlar. Zinani kattaligini. Katta ob'yomdagi zina qildirmoqchi, katta ob'yomdagi eshik qildirmoqchi bo'lgan hurmatli mijozlar. O'zingizga bitta ko'ringlar, hurmatli mijozlar. Kimga zinani eshigini topshirishi, hurmatli mijozlar, ishimizni ko'rib o'zingizga baho beringlar, hurmatli mijozlar. Shunaqa katta zina kerak bo'lsa, hurmatli mijozlar, asl eshiklarga murojaat qilishingiz mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin, hurmatli mijozlar. Qotishlari ham moshni qotgan, xudo xolasa.